Seva, olib kelgan ko'ylagim oyijonim yoqarmikan? Yoqadi, menimcha. Hozir kiyib chiqsalar chiqarib ko'ramiz. Qani ona? Oho! Yarashibdimi? Juda ham chiroyli oyijon. Yarashdi sizga. O'g'lim, ilohim, umringdan baraka top. Biringga ming bersin. Juda ham yarashibdi oyijon. Xuddi o'zingizga tikilgandek. Rahmat qizim. Shashliklarni mazza qilib oldik. Juda ham shirinidan olsin. Qani, ilohi omin. Ilohim farzandinglar ham o'zingga o'xshagan ota-onasini siylaydigan, hamisha hurmat qiladigan farzand bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysan? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Namuncha qursansan? Safo Travel'dan 14 kunlik Makka Madinaga sizga yo'llanma olib keldim, onajonim. Voy, bolam. Ilohim topganingga Alloh barakasini bersin. Qarang. Tabriklayman oyijon. Umringdan baraka top. Bolam. Rahmat onajon. Sog' bo'lsangiz bo'ldi, xursand bo'lib yursangiz bo'ldi oyijon. Voy, unisi-chi? U nima? Bunisi ham sovg'a. Siz bilan qaynonam bo'ldim onajon. Hormang onajon. Kelding bolam? Rahmat. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Kelin, uydaligida bir narsani aytmoqchiman. Menga bilaman, har doim yaxshi narsalar ayanasan. Har doim ko'nglimga qaraysan, hurmatimni qilasan. Bitta narsani sendan iltimos qilmoqchiman. O'g'lim, menga nimaiki yaxshi narsani ravo ko'rsang, qaynonangga ham shuni ravo ko'r. Axir o'g'li yo'q. Sen kuyov emas, o'g'ildek bo'lishing kerak bo'lam. Undan keyin ikkala onajonni ham duolarini olib, ishlaring yana ham barakali bo'ladi bolam. Rahmat onajonim. Boringizga shukr. Jonim bolam, ey boringga shukr seni ham. Rahmat. Asiyol, yaxshimisan? Yaxshi. Qara. Mana bu senga pul. Bugun oyinglarni ko'rgani borib kelgan, xo'pmi? Maza qilib, qaloq so'rab kelgan. Eng chiroyli, zo'r ko'ylakni olib berasan. Rahmat dadasi. Pullaringiz ko'p bo'lsin. Sog' bo'ling. Birgalikda borib kelasizlar. Tabriklayman. Juda yaxshi. Rahmat dadasi. Kattakon rahmat. Pullaringiz ko'p bo'lsin. Juda ham xursand bo'ldim. Men o'zimdan ham ko'ra qaynonangga yo'llanma olganiga xursand bo'ldim. Birgalashib ikkala xudo ziyorat berarkanmiz-da. Onajon, bizni duo qilib, farzandlar duo qilib borib kelasizlar. Qo'lingni och bolam. Ilohim, umringdan baraka top. Qo'shganingdan qo'sha qari. Qudam bilan ilohim rohatinglarni ko'ray. Topganingga ham inshaalloh barakasini bersin. Amin. Allohu akbar.